aytadi. Salom alaykum shahar, olamdan nima gap? Ko'chada yo'qmi xatar, yo'q bo'lsa ne bazar? Salom alaykum shahar, olamdan nima gap? Ko'chada yo'qmi xatar, yo'q bo'lsa ne bazar? Abossin, abossin, yurtimiz tinch bo'lsin. Abossin, abossin, xonadonlar tinch bo'lsin. Abossin, abossin, vatanimiz tinch bo'lsin. Abossin, abossin, yurtimiz tinch bo'lsin. Abossin, abossin, yurtimiz tinch bo'lsin. Abossin, abossin, xonadonlar tinch bo'lsin. Abossin, abossin, vatanimiz tinch bo'lsin. Abossin, abossin, yurtimiz tinch bo'lsin. Garish masalada o'rgili gapirsin og'ayni joydami sergili darxon va qora suv bu tomonda yo'q qo'rquv mana aziz maham yakka sorojim yo'q abossin abossin yurtimiz tinch bo'lsin abossin abossin xonadonlar tinch bo'lsin abossin abossin vatanimiz tinch bo'lsin abossin abossin yurtimiz tinch bo'lsin Abossin.net birinchi sifatli.